Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsiz. Kanalimiz yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Bizning kanalda Qo'qon shahridan yaxshi tovarlarni mana optim narxlarda sizlarga tavsiya qilamiz. Kimga ma'qul kelsa, ekran ostida nomer bo'ladi. Bemalol telefon qilib zakaz berishlaringiz mumkin. 12 ta viloyatga xudo xolasa chiqarib berishadi, aka. 12 ta viloyatga chiqarib berishadi. Bu akamizni narsalarini olganmiz bir marta, uje bilishadi. Obunachilarimiz bilan ishlashgan, bilishadi. Hozir yangilik narsalari bor, shu bahorgi i qishki narsalar bor. Shu xohlaganlar mana bemalol zakaz bersalaring, xohlaganlaringni inshaalloh jo'natib berishadi. Faqat yo'l haqqisi faqat o'zlaringdan bo'ladi. Biz hozir aytib turgan narxlar hammasi optim narx bo'ladi, eng oxirgi narxlarda bo'ladi inshaalloh do'stlar. Dona narxini ham aytmaymiz, aka, optimini aytib ketamiz. Faqat optimini aytib ketamiz, chunki akamiz optim sotishadi. Xo'sh. Do'stlar, mana mana bu yerda hozir ko'rsatib o'tib ketaylik. Mana bu yerda bunaqangi qalin angorka ayollarni libosi endi ko'ynilari. Mana rassvetkalari har xil. Rassvetkalari bor, ha? Bu gul 10 xil guli, rassvetka 5-6 xili bor. Aha, ammo yumshoqqina, vobshe zo'r ekan. Buni bitta o'zini kiyib turib, balaga shundamta yengil kurtkan kiyib olsam, so'qat tushmas ekan. O'zini kiyiladigan. Razmerlar qana bular aka? Razmerlar aka 56 58 gacha tushadi. Bundan ko'ptasi ham bor, uzuni ham bor buni. Aha, razmeri. Ha, razmeri. Bunisi bu kichikrog'i 54 56 ga tushadigan. 58 60ligi ham bor. Mana do'stlar. Narxlari aka qana bular? Narxlari 160 ming aka. 160 ming. 160 ming. Pachka narxi. Xo'sh, endi do'stlar mana shuni ko'rsataylik. Mana bular. Bunisi mana shu komplektmi bu aka? Komplekt, dvoyka. Dvoyka bu? Rassvetkasi bor. Bor, ha? 5-6 xil rassvetkasi bor. Rassvetka deganingizda aka, munosnisi ham rangi o'zgaradimi? Yo'q, rangi o'zgarmaydi. Faqat mana jeletkasini o'zi o'zgaraveradi. Komplekt razmeri qanaqangi bu aka bular? 48-50 ga tushar ekan mana shu do'stlar. Mana bu yerda toshlari bor ekan, cho'ntaklari juda chiroyli. Ayt ipli ekan. Xo'sh. 48-50 kecha u standartmi deyman aka yoki yo'q. Shu razmer 46-48-50 narx qana bo'lyapti aka bularni? Narxi 115 ming so'm. Xo'sh. Endi aka teppani ko'rsataylik a. Mana teppangizdagi mana shu ikkita mana jumperingiz bor aka, sweatersiz. 80 ming. 80 ming so'm. Bular standart bo'lsa kerak a. 60. Pachka. 80 ming so'm ekan pachka narxi do'stlar. Razmeri menimcha u hammaga tushaveradi. Razmeri yo'q, hammaga tushaveradi. Mana shu rassiya har xil ranglari bor ekan, bemalol murojaat qilaverasizlar. Ko'rinishlari yaxshi. Aka, o'sha yerda qaytdiki bu? O'shani aytib o'tgan. Turkiya. Ha, Turkiya narsasi. Bular qaytdiki, o'shani ham aytib o'tgan. Xitoy. Xitoy. Bu o'zimizniki. Toshkent. Toshkent ishi. Endi mana uni aytsiz aka, shuni ham. Buni ham rassvetkasi bor, sportivniy. Faqat teppani o'zi ham aka. Aha. Bahorgi. Ikki pishak kelaydi menimcha. Ozgina mehi bo'lsa kerak a. Salgina mehi bor. Mana ko'rinishi, boshqa ranglari ham bor. Rang narx qanaqa bo'lyapti aka buni? Narxi 65 ming. 65 ming so'm pachka narxi do'stlar, mana shu ikkalasi narxi. Endi mana u paltomi bu aka? Palto ekan bu. Ko'rinishi. Paltolar necha pul ekan aka? 110 ming so'm. Razmerlar qana bo'ladi aka ularni? Razmerlari 48-50 ga tushadi. 48-50 ga tushar ekan mana do'stlar bu. Endi hozir mana bu to'qima sviterlar bor ekan. Hozir shuni ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana ko'rinishi. Mana to'qima sviterlar bular qaytdiki aka? Bular nima? Turkiya. Turkiya. Turkiyaniki. Qildi qoldi hozir 5-6. Hozir mana shu ikkita svet bor xolosmi? Aha. Bular razmeri yo'q buni ham. Hammaga tushaveradi. Narxi aka qana bo'lyapti? 110 ming. 110 ming so'm. 110 ming so'm narxi. Xo'p, mana bitta vadalaskalar bor do'stlar. Vadalaska arzon vadalaskalar. Xitoy mana. Xitoy. Mana bunday bexijolar. Aha. Rassvetkalari bor. Mana ekan. Qoralari. Rassvetkalarni ko'rsatib o'tib ketyapmiz do'stlar. Aman do'stlar, mana bu nima deydi, materiali juda yoqimtoy. O'sha qiz ballar kiyadigan ekan, haqiqatdan ham bir nejni deydi ruschasiga. Al padraskovoydan boshlab to'g'ri ketaveradi. Aha. Aka, endi bular qorasi ham bor. Qorasi ham juda chiroyli tursa kerak menimcha. Shuni qoralar, oq qora. Mana
Do'stlar, hammasini ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Mana, aka, endi bularni razmerini aytdingiz, hammaga tushiradi deysiz, ha? 46, 48, 50. Maktabdan tepasiga tushiradi. O'sha maktabgacha 7 sinf, 8 sinfga ham tushadi. 7, 8 dan tepasiga tushiradi. Xo'sh. Aka, masalan, narxlarichimi? Narxi 55 ming, pachka. 55 ming so'm. Vadalaska, do'stlar. Mana shu Xitoy vadalaskalarni 55 mingdan mana olishlaring mumkin. Mart oyigacha ketaveradi, deyapti. Mana kiyganingiz, foydalangani farqi yo'q. Zakaz qilasiz. Kelmoqchi, kelmoqchi bo'lgan do'stlarimiz uchun aka blok qanaqa bu? Do'koningiz bo'ladi. 48B do'kon do'stlar. Hozir nimani ko'rsatib o'tib ketamiz. Kelmoqchi bo'lganlar uchun mana S blok 48B do'kon. Nomerlari ham shu yerda turibdi menimcha. Xudo xolasa buni yana bir aytib ketamiz. Nomeringiz ekran ostida bo'ladi. Aka mana vadalaskachi 55 ming. Bir xil mana shular 55 ming so'm bir xil. Tamog'i boshqacha. Mana u ham anchagacha ketadigan narsa. Bahorgi narsa ekan bu. Bularingiz qancha aka? Ularning ham rasvetkasi bor. 100 ming so'm bular. 100 ming so'm. Rasvetkasi. Pachka narxi aka 85 ming. 85 ming so'm pachka narxi. Mana ularingiz ham 55 ming, ularisi 35 ming mana. Ha, bu ham 55. Qaysi mana 35 deyapsizmi? Mana ular, mana 1 2 3 xil. 1 2 3 ta 35 ming so'mdan ekan do'stlar, mana shular. Bular bambukmi deyman aka? Bambuk ekan bu. Xo'sh, mana ularning ish bildim. Bular turkiya bular 80 ming pachka bor. 80? 85. 5 ming so'm ekan do'stlar bunisi. Xo'sh. Endi aka sekin ichkariga. Ha, mana uni ko'rsataylik. Ha, buni ko'rsating. Mana rasvetkalari bor tepada. Bu mana shuni. Ha, ichi tepada bor aka bular. Yo, bu boshqa narsami? Yo, bu usuni. Yo, bu shantaroq tepada bor. Aha. Xo'sh. Endi do'stlar, mana hozir ichkariga kirdik. Mayda mana buni uzunlari ham bor. Hozir menolar tanishtiramiz, tepalar tanishtiramiz do'stlar hammasini. Mana narsalar ancha ko'p. Kimga ma'qul kelsa shu aytib o'tdik. Ekran ostida nomer telefon qilasizlar. Akamiz o'zlar bilan bog'lanasizlar, zakaz qilasizlar, jo'natib berishadi. Faqat o'sha pachka narxini aytyapmiz. Gruppa ham bor. Gruppa ham bor ekan. Bemalol gruppalarga ham o'tib obuna bo'lib, bemalol ishlashlaring mumkin do'stlar, xullas. Aka, endi mana ularda aytsangiz, bu turkiya bo'lsa kerak menimcha. Bular turkiya, mana u ham uzuni bu aka. Mana shu uzun, ha? Bu 180 millik uzun. Bu 180 ming deyapsan, ha? Bu ham bez razmer bo'ladi. Rasvetkalari aytlar o'zgarsa kerak. Ha, rasvetka har xil bo'ladi aka. U beta hali arqa qizil, bardoyo, bardovoysi ham bor, nima ular. Ha, rasvetkada borda har xil bor, qoralari, bardovoylari. Narxini qancha? Narxi 180 ming bulari. Kaltarog'i bor, mana 150 mingdan mana shular. Mana shular, bunisi ham, bunisi ham 150 ming so'mdan. Boshqa ranglari bor, har xil. Fasoni do'stlar, xohlasalaring bunaqangi fason olinglar, xohlasalaring mana fasoni boshqacha. Mana o'rtadagini ham qo'lida qo'li boshqachangi fason ekan. Unisi tekkiz ekan do'stlar, mana ko'rinib turgan bo'lsa. Barcha ma'lumotni berishga harakat qilyapmiz. Mana u narsa menimcha tanishtirib o'tdik ko'chada bor edi. Endi mana ular ekan, bular Novogodnimi bular? Bular deb aytib o'tib ketaylik, lekin nechta? 65 ming bular. Standart 50 gacha razmerga tushadi. 52 ga ham tushadi, Turkiya. Turkiya, ha, tushunarli. Mana oq vadalaskalari. Oq vadalaskalar 35 mingdan ekan. 35 mingdan tanlab olish o'radi. Toshkon ekan. Toshkon ha, bular. Ha, tushunarli. Xo'sh, endi do'stlar, mana pastga tushyapmiz. Yoqali so'ragan, mana shu nima deydi, kollejda o'qigan, misol opoylarga shu kimga bo'lsa ketaveradi ekan. 55. Masa bular ham yaxshi narsa ekan. Ustozlarimizga, mana hayol qizlarga yaxshi ketadigan narsa bular. Hozir buni ham narxini aytamiz. Bularni ham razmeri bo'lmaydi do'stlar, hozir qaytdanligini so'rayman. Bu aka qattiq ekan bu o'zi. Bu aka Xitoydiki. Xitoy bular, ha? Ha. Rasvetka shu. Rasvetka shular oralari bu orada qolmay qoldi hozirgi. Bular narxi qanaqangi bular? Narxi 85 millik. Bularmi? Ha. Qarang, bularimiz apa. Xo'sh, mana bu yangi to'rli. 85 ming pachkaga. 85 ming so'm yangi to'rli ekan. Qolmadi, bor rasvetkalar, 7 xil rasvetka bo'ladi aka. Qoralari, oqi, har xil rasvetkalar bor, qolmay qoldi. Aka, Turkiya ham bu, Xitoymi? Xitoy bular. Xitoy. Aha. Mana ularingiz aka yangi uzun. Bularimiz Xitoy bular. Mana ular Xitoymi aka bu? Bu bir boshqachangi bir chiroyli ekan, mana qo'llarini qarang, buni ishlab qo'yishganini. Chiroyli narsa. Bir boshqacha bir zo'r narsa ekan, bel bog'lari ham bor ekan. A, bu rasvetka ekan-da aka buni ular. Mana qarang, qo'lida ham buni momog'i bor ekan, ha? Yoqasida ham bor ekan-da buni. Yoqasida. Ha.
1 2 3 ta mana uchalasi rasvetka ekan. Bir xil fasa. Bular aka narxi qana bo'lyapti? Narxi aka 125 bular. 125. Xitoydagi toza ish. Mana ular, mana. Hozir ulardan ko'rsa. 125 bu ham shu 46 dan tepasiga tushsa kerak, ha? Bir xil standart razmer, shu 46 dan tepasiga tushaveradi. Mana ularingiz ikkita ekan, ha, aka, bir xil. Bir xil qoldi, bu ham 5-6 xil rasvetkasi bor edi. Aha. Bor, keladi bulardan ham, har xillari. Bularingizni ham narxi bir xilmaki yoki boshqa narxi bilan? Bu 110 ming deb. 110. Bular hammasi 110 mingdan, aka. Aha. Hozir mana u ham, bu ham 110 ming sumdan, mana shu to'rtalasi, ha? To'rt xil 110. Keyin mana ular ham 110 mingdan. Bular ham 110 ming sum ekan. Mana do'stlar, bunisi ham juda boshqachangi, bilmayman. O'ziga yarasha chiroyi bor ekan, to'g'risi. Bu ham 110 ming sum. Bu ham do'stlar, nima deydi? Bahorda ham ketaveradi, hozir ham ketaveradi. Bu yaxshi narsa. Mana shu yerdagi, ha, mana shu yerdagi hozir barcha ko'rsatib turgan narsalarimiz ham bahorga, ham hozirgi sezon ketadigan narsalar. O'shaning uchun nima deydi? Bemalol mana tanlab ko'rib savdolashib akamizda mana shu zakaz qilishlaring mumkin. O'sha narxlarni oxirgilarini aytib ketyapti sizlarga do'stlar, harakat qilib. Aka endi mana uni aytsangiz. Bu ham turkiy aka. Ulardan qoralar bordi, qolmay qoldi. Aha. Har xil bo'ladi. Bularingiz qancha ekan? 115 pachkan. Bu ham 115. Bu ham o'sha aytganingizda to'qima Xitoy, Turkiya. Turkiya. Bemalol bu ham o'sha 46 dan tepadagiga ketaveradi. Manolari 55 ming. Manolarim do'stlar, mana yana o'sha to'xtalamiz, o'sha ustozlarga, maktabda, kollejda o'qiydigan, maktabda o'qiydiganlarga 95 ming. Yaxshi narsa ekan, 95 ming so'm ekan, jemchuglari bor ekan. Ular 60 ming, 57. Mana jemchuglari bor ekan. Ana har xilidan bor, qoralisiz, qora do'stlar, har xilidan bor. 5 xil, 6 xil. Buni mana shuni ham rasvetkasi keladi, mana u ham bor. Bu ham chiroyli ekan, mana bu. Ha, bu ham chiroyli. Boshqacha chiroy bergan ekan. Bu 90 ming so'm, ha? Ha, 90 ming. Bu 90 ming so'm, mana ulari 80 qancha deysiz? Yo, bu 95 ming. Ha, bu 95 ming. Bu 90 ming ekan. Ana. Mana 35 ligi buni hali. 35 ligi. Aha. Bular aka Xitoymi bu? Yo, bu Toshkentdagi. Mana ular Xitoydi, ham. Mana ular Xitoy. Shu materialga bular angorka aralashtiradimi bir narsa? Angorka. Yumshoq bor. Chiroyli, yaxshi narsa. Yaxshi zo'n narsa ekan. Aha. Endi mana ularga o'tsak, xo'sh, tepa pastda bittasini shunday olib ko'rsatib borsak, mana do'stlar, tepa pastda bahorgi osh. Mana shu polyester degan material bu, menimcha. O'zim bilganim, rasa yaxshi ketadigan narsa. Iplari bor. Ish toshkondishim aka. Toshkondiki toza. Toshkondishi toza ish. Libanalar oyog'idagi mana ko'rsatyapmiz. Juda yaxshi chiroy. Mana palasasi ham dakansa ketgan ekan do'stlar. Juda zo'r, tiniq. Zamoklari ishlaydi aka. Aha, ishlaydi. Zamoklari ishlaydi. Mana aka, Toshkent ishlamaydigan qilib qo'ysa ham bo'lmasa kerak-ku, ishlaydi. Tiniq bechora. Har xil rasvetkasi mana shu yerda o'zida do'stlar 5 xil rangi turibdi mana. Rangi 7 xil, 8 xil rasvetka. 7, 8 xil rangi bor mana. Ranglari bor ekan do'stlar mana shu yerda o'zida. Bular aka tepa pastlar necha pul bo'lyapti endi aka? Bular 110 pachkaga aka. 110 pachka 110 ming so'm mana. Toza, yaxshi materialda mana. Ranglari ham tiniq-tiniq, chotki-chotki rang ekan do'stlar. Xo'sh. Mana tomonda aytdik aka yoki buni aytmang. Ha. Mana shu tomonda hozir aytib o'tib ketamiz, xudo xolasa. Kimga ma'qul kelsa bemalol zakazni berasizlar. Ekran ostida nomer turibdi, chiroyli bo'lib do'stlar. Zakazni berasizlar. Aka endi 60 minglilar bular. 60 ming so'm, mana shu hammasi. Pachkaga 57 beryapmiz. 57 ming pachkaga. Xo'sh. Mana. Mana shular 60 ming. Bu boshqa, bu boshqacha. Har xilda endi 60 ta. Aha. Buni aka, ha, hozir mana 3 tasi boshqa ekan. Mana ulari 2 ta boshqa. Yo'q, bir xil. Ha, bular bir xil ekan. Mana palasasi bor ekan. Hozir mana usi o'sha 60 dedingiz-a bularda? 60, mana 57 ming. Mana ularni 57 ming qilib berishar ekan do'stlar. Mana shu 3 tasi 60 ming so'm ekan mana shu. Chunki bilmayman, materialda yili boshqasida farqi bo'lishi mumkin do'stlar. Bu aka Turkiyami, Xitoymi? Xitoy bular. Xitoy. Aha. Mana bu yerda. O'zi Xitoyda narsasimni ushlasiz. O'zi bilinadi nimasi bor. Angorkali. Ha, angorkali bo'ladi. Mana do'stlar, barcha narsani tanishtirib o'tdik. Akamizda yuk ko'p, qancha xohlasalaringiz zakazni qilaverasizlar. Menimcha
akamiz o'zi ishlashgan, ishladingiz aka, obunachilar bilan ishladingiz. Ishladi, xudoga shukr. Yana bir yangilar varyapti. Ha, hech qaysilari bexijolat aka, ha. O'sha. Hali yetkizib berish, betta nima qilish bexijolat. Pulni o'tkizib berishadiz, yetkizib berilaveradi. O'sha. Do'stlar pulni o'tkizib berasizlar akamizga, mana o'sha pochta orqali yoki mashina orqali chiqarib yuborishadi. Mana birinchi qo'l bo'lib mana olishlaring mumkin. Mana shu yerdagi barcha narsalarni akamizning nomerlari ekran ostida hozir yana bir bor qaytarib o'tamiz. Xudo xolasa. Bitta vizitkangizdan berasiz aka. Mana shu vizitkangiz bo'ladi. Mana kelmoqchi bo'lgan obunachilarimiz uchun Shuhratjon ismlari akamizni 90li 305 31 10. Keluvchilar uchun mana bog'cha bozorini mana S blogi 48B do'koni do'stlar. Mana barcha ma'lumotni sizlarga berib, tanishtirib o'tdik do'stlar. Barchaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Aka, sizga ham rahmat, sog' bo'lasiz. Sizga ham rahmat.